Aziz o'g'il qizlarim, el yurt dardiga avvalo kim yaraydi? Albatta sizlar yaraysizlar. Yangi O'zbekistonning 3-renesansini kim barpo etadi? Albatta sizlar. Xalqimiz, vatanimiz sizlarga ishonadi. Sizlar O'zbekiston tarixiga oltin harflar bilan yoziladigan buyuk ishlarni amalga oshirishga qodirsizlar. Fursat borida otni qamchilang. Izlanish va intilishdan aslo to'xtamang. Baxt va omad doimo sizlarga yor bo'lsin. Chinakam xalqparvar ichki ishlar organi xodimi sifatida vatanimga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilishga Yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh kabidir. Umrining eng gullagan davrini huquqni muhofaza qilish sohasini o'rganishga baxsh etgan, o'zini har tomonlama chiniqtirib, vatan va xalq osoyishtaligi yo'lidagi xizmatga shaylanayotgan Ichki ishlar vazirligi akademiyasi bitiruvchilari uchun bugun unutilmas kunlardan biri. Bir necha daqiqalardan so'ng Ichki ishlar vazirligi rahbariyati hamda faxriy mehmonlar tomonidan ularga mana shu diplomlar tantanali tarzda topshiriladi. Jar sport kompleksida o'zgacha ruhiyatda tashkil etilgan akademiya kursantlarining bitiruv tadbirida Ichki ishlar vaziri general-leytenant Aziz Toshpo'latov, sohaviy xizmat rahbarlari, hukumat a'zolari, mamlakatimiz huquqni muhofaza qilish organlari mas'ullari, faxriy generallar, jamoatchilik faollari hamda bitiruvchilarning ota-onalari va yaqinlari ishtirok etdilar. So'nggi yillarda akademiyada yo'lga qo'yilgan ilg'or yondashuvlar, yaratilgan ulkan imkoniyatlar kursantlarning sifatli ta'lim olishi, o'z salohiyat va iqtidorini ro'yobga chiqarishi, turli yo'nalishlarda yutuqlarni qo'lga kiritishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Ta'lim dargohida kunduzgi ta'lim bakalavriatida ixtisoslik yo'nalishlari ko'paytirildi. Kadrlarni maqsadli tayyorlashga qaratilgan mutlaqo yangi mexanizmlar tatbiq etildi. Ayniqsa shaxsan prezident tashabbusi bilan dual ta'lim tizimi samarali joriy etilishi natijasida kursantlar akademiyada nazariy bilimlarni egallab, ichki ishlar organlarida tajribali xodimlar murabbiyligida amaliy ko'nikmalarni o'zlashtirib kelishmoqda. Bu holat ayniqsa farzandining kelajagidan katta umidlar kutayotgan ota-onalarni cheksiz quvontiradi. Muhtaram prezidentimizga bular yoshlarga keng imkoniyatlarni yaratib berayotganlariga kattakon rahmat deymiz, minnatdorchiligimizni bildiramiz. Farzandim yoshligidan shu harbiy bo'lishga, ichki ishlar sohasida ishlashga qiziqardi. Bugun shu dargohni bitirib turibdi. Juda ham xursandman. Vatanimiz koriga yaraydigan jasur, mard, fidoyi inson bo'lib shakllandi o'g'lim. Shu tariqa tadbirning eng hayajonli daqiqalari boshlandi. Ichki ishlar vazirligi rahbariyati, nufuzli mehmonlar, huquqni muhofaza qilish organlari va harbiy tuzilma rahbarlari tomonidan kursantlarga diplomlar tantanali tarzda topshirildi. Har bir yosh ofitser qo'liga diplomni olar ekan, ona vatan oldidagi sadoqatini yana bir bor izhor etdi. Bu yil akademiyani 900 nafar kursantlar tamomlagan bo'lsa, ularning qariyb 100 nafarini qizlar tashkil etadi. Bitiruvchilar orasida Ichki ishlar vaziri Jaloliddin Manguberdi, Cho'lpon kabi nufuzli stipendiya sohiblari, akademiya a'lochilari, yuzlab milliy va xalqaro yo'nalishdagi intellektual tanlovlar g'oliblari bor. Quvonarlisi 33 nafar kursantlar imtiyozli diplom bilan tahsilni muvaffaqiyatli yakunladi va ularning 2 nafariga muddatidan oldin katta leytenant maxsus unvonlari taqdim etildi. Akademiya Chinakam hayot maktabi bugungi kunda Ichki ishlar vazirligi akademiyasida kursantlarimiz uchun fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlash, yurtimiz tinchligi, osoyishtaligi va farovon kelajagimizni ta'minlash uchun zarur bilimlar professor o'qituvchilar tomonidan o'rgatib kelinmoqda. Avvalo ushbu yaratib berilgan shart-sharoitlar uchun muhtaram prezidentimizga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Kelgusida ichki ishlar organi xodimining xizmat faoliyati ortida fuqarolarning huquq va erkinliklari, yurt osoyishtaligi turganligini his etgan holatda vatanimga va xalqimga sadoqat bilan xizmat qilishga va'da beraman. Mana bugun Ichki ishlar vazirligi akademiyasini tamomladim. 3 yil davomida professor o'qituvchilarimiz tomonidan bizga bilim berildi. Bu olgan nazariy bilimlarimizni amaliyotda dual ta'limda amaliy jihatdan mustahkamladim. Buning uchun muhtaram prezidentimizga cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Kelgusi faoliyatimni probatsiya xizmatida davom ettirmoqchiman.
va prezidentimga va xalqimga sadoqat bilan xizmat qilishga va'da beraman. Yosh ofitserlarga yuzlangan Ichki ishlar vaziri general-leytenant Aziz Toshpo'latov davlatimiz rahbarining yoshlarga bo'lgan yuksak ishonchi, ularni vatanimizning chinakam oltin fondi sifatida shakllanishlari uchun yaratilayotgan sharoitlar bugun o'z samarasini berayotganini e'tirof etdi. So'zga chiqqan hukumat a'zolari va kursantlarning ota-onalari tomonidan osoyishtalik posbonlariga xizmat faoliyati davomida har bir qarorni qonun ustuvorligiga tayanib, adolatni bosh mezon qilib, inson qadrini eng oliy qadriyat sifatida qabul qilish, kasbiy faoliyati davomida o'z ustida ishlashni hech qachon to'xtatmaslikni va doim vatan oldidagi qasamyodlariga sodiq qolishlarini ta'kidladilar. Chinakam xalqparvar ichki ishlar organi xodimi sifatida vatanimga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilishga Tantanali marsh bilan butun maydonni aylanib chiqqan shaxsiy tarkib oxirgi bor safga tizildi. Akademiyadagi so'nggi kun. Oldinda esa yosh leytenantlarni ulkan mas'uliyatli vazifalar, vatan tinchligi, xalq osoyishtaligini muhofaza qilishdek sharafli burch kutmoqda. Bugun ota-onalari, ustozlari, eng muhimi davlat rahbari tomonidan bildirilgan ishonchni ular albatta oqlaydilar.